Men ingliz tilini o'rganmoqchiman, lekin sal harflarni tushuna olmayapman. Mana bu F A R, F ni F deb o'qisam, A ni A deb o'qisam, R ni R deb o'qisam, F A R bo'ladimi yoki oddiygina far deb o'qiladimi? Deb ko'pchilik tushunmay qoladi. Shu oddiygina far deb o'qiladi. Mana bunaqa F A R deb alifboni yodlash shart emas boshida. Qarang, harflarni o'rganayotganda o'zi mana B PRST, H M N K O L hammasi o'zbek tilida qanaqa o'qilsa xuddi shunaqa o'qiladi. Mana misol uchun far, ko'rdingizmi? Unlilarda A E I U O bor. A yo O bor ulada. Bo'ldi, mana shunda harflar tugadi. O'zingizni qiynab A B C D qilib yodlab o'tirmang va 4 ta 5 ta o'zbek tilida bo'lmagan harflar bor. Misol uchun H ni ular ko'rsa K S deb o'qiydi. Ular uchun bu K S degan harf. Boqmas box deb o'qiladi. Q ni ko'rsa ular K deb o'qiydi. Quit, quitmas. V ni ko'rsa mana ham yangi harf, o'zbek tilida yo'q. V ni ular V deb o'qiydi. Ikkita V bor ularda. Well deb o'qiysiz buni. Ruschasi K yoki S deb o'qiladi. K deb o'qilishiga car. Shu ruschasini ko'rganingizda K deb o'qiysiz. Bir xillarda car, ruschasini bir xillarda ko'rganingizda S deb o'qiysiz. Cinema, kinema emas. Xo'p, buni farqlarini keyingi videolarda tushuntiraman va G harfi ham bir xillarda G, bir xillarda J deb o'qiladi. Misol uchun bu jam, bunisi bo'lsa glass. Shularni men qayerdan bilaman Ibrohim aka? Siz kanalimga obuna bo'lib, shu videoga like qo'ying va ingliz tilini o'rganayotgan yoki o'rganmoqchi bo'lgan tanishingizga jo'natib qo'ying. Bekorga vaqtligini ketkazib yurishmasin, ingliz tili qiyin ekan deb. Chet elliklarga ham jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Va endi unlilarni o'tamiz. A harfi 3 xil o'qiladi. Ani oddiy A deb o'qiymiz yoki E deb o'qiymiz yoki A deb o'qiymiz. Misol uchun A deb o'qilishiga o'qiyman ketimdan qaytaring. Xo'p, arm, art, fart, far, yard. Ko'rdingizmi? Hammasida A deb o'qidik. Endi A ni ko'rganda E deb o'qilishiga, misol uchun o'qiyman ketimdan qaytarasiz. Pay, may, say, way, can. Yana pay, my, say demisiz. Xo'p. Va A ni ko'rganda A deb o'qilishiga, misol uchun make. Yana bitta ingliz tilida qoida bor. So'zni oxirida agar bitta dona e keladigan bo'lsa, u o'qilmaydi. Xo'p. Qoida shu. So'z oxirida e kelsa, nima qilinmas ekan? O'qilmaydi. Bu qotib qolgan qoida. Shuning uchun mana bu yerda mak yoki make bo'lmaydi. Make. Mana buni a deymiz. Make qaytaring. Make, take, fake, name, same. Tushungan bo'lsangiz yana bitta boshidan ko'ring, videoga like bosib, kommentariyada zo'r ustoz yana davom bo'lsin deb yozib qo'ying va buni ingliz tilini o'rganayotgan tanishingizga jo'natib qo'ying. Limon, egg, hello, get, dress. Qarang, e harfi bir xillarda i deb o'qiladi, bir xillarda e deb o'qiladi. Misol uchun i deb o'qilishiga English, ego, evening, even, enjoy. Keyin o'zimizga o'xshab turib e ni ko'rganda e deb ham o'qisangiz bo'ladi. Lemon, egg, hello, get, dress. Nimaga bunaqa desangiz, prosta o'shanga. Ingliz tilida shunaqa. Mana shu narsani biling, e ni ko'rganingizda yo i deb o'qiysiz, yo e deb o'qiysiz. Bo'ldi. Ibrohim ustoz bilan farqini qayerdan bilamiz? Siz faqatgina mana misol uchun English degani inglizcha degani. Mana shu inglizcha nima degani desam sizga English deysiz, English demaysiz. Yodlab olganingizdan keyin bularni i deb turib to'g'ri qo'yib ketaverasiz. Boshida o'qiyotganingizda eshitganingizda yoki i deb eshitilsa, hayron bo'lmang, bekorga bunaqa emas, mana qoida. U harfi ingliz tilida 3 xil o'qiladi. Bir xillarda rostakasım oddiy o'zimizga o'xshagan u deymiz, bir xillarda a, bir xillarda u deb o'qiladi. Misol uchun uni ko'rganda u deb o'qishga, misol uchun uni emasda uni bo'ladi. Mana shu uni u deymiz. Uni, mute, cute, student. Endi uni ko'rsak a deb o'qiymiz. Under emas, under, nuts, guy, yummy. Uni ko'rsa oddiy u deb o'qiymiz. Put, full, ruthless, true. Endi siz buni bilarmidingiz? Nimaga shunaqa? Kommentariyada javobini qoldiring. Nimaga ingliz tilida o harfi 4 xil o'qiladi? Uni ko'rganda a deb ham o'qishimiz mumkin, uni ko'rganda o yoki u deb ham o'qishimiz mumkin. Hozir o'qiyman, ketimdan tez qaytaring. O a deb o'qilishiga money, shower, come, done. O deb o'qilishiga nose, go, so, close. O deb o'qilishiga boy, toy, shop, grow. U deb o'qilishiga do, move, lose.
mana shuni daftaringizga yozib turib yodlang shu so'zni, shu qoidalarni. So'z kerak emas, qoidani bilsangiz bo'ldi. Shunda o'ni ko'rganda dovdirab qolmaysiz. To'rt xil o'qilishini eshitganingizda, ha bu o'zi qoidasi shunaqa-yu, mana shu so'zni yodlab olsam, keyinchalik o'zim ishlata olaman deysiz, bo'ldi. Kill, fine. Nimaga bular ikki xil o'qiyapti? Ikkalovida ham i-ku. Nimaga bunda kill deb turib i deyapmiz? Bu yerda fine deb turib I deb aytamiz i'ni. Javobi oddiy, chunki i'ni ko'rganimizda biza bir xillarda I deb o'qiymiz, bir xillarda i deb o'qiymiz. I'ni ko'rganda o'zi necha xil o'qilar ekan? Ikki xil o'qiladi, yo I, yo i. Endi vaziyatdan kelib chiqib turib, uni I yoki i deysiz. Misol uchun i deb o'qiladiganlar mana: peel, bill, kill, eat, this yoki this. I deb o'qiladiganlar bo'lsa mana high, I, fine, kind, nine. Bo'ldi. Ibrohim ustoz, bularni qachon i, qachon I deb kelishini qayerdan bilamiz siz? Faqatgina so'zlarni yodlab olganingizda bilasiz. Misol uchun hi ni yodlab oldingiz, salom degani. Endi siz buni salom nima degani desam, he demaysiz-ku, hi deysiz, to'g'rimi? Men nima degani desam, I deysiz, i demaysiz. Men nima degani desam, i deng. Qanaqa bo'ladi? G'alati ishlar, to'g'rimi? I deb yodlaganingizdan keyin bo'ldi, buni I deyapsiz. Ammo bu yerda bu nima degani desam, it deysiz, avtomatik yodlagan bo'lsangiz. Agar yodlamagan bo'lsangiz, it demaysiz-ku, to'g'rimi? Yoki bu it, bu zais bo'ladimi? Kommentariyada fikringizni qoldiring. Oson ekanmi ingliz tilini o'rganish? Albatta yo'q. Bizning 0 dan 2 ta kursimiz bor. 0 dan 60% gacha degan kurs yoki gaplashish kursi. Bu ham 0 dan. Sizga shu gaplashish kursi mos keladi. Chunki bu kursda faqat eng kerakli muhim narsalar o'rgatilgan. Keraksiz grammatika yoki boshqa mayda-chudalar o'rgatilmagan, darajama-daraja o'rgatilmagan. Faqatgina gaplashishga kerak bo'lgan narsalar o'rgatilgan. Muhim narsalar o'rgatilgan va eng asosiysi yozib o'tirmaysiz, eshitib o'rgansangiz ham bo'ladi. Eshitib deganda videoni ko'rib birinchi o'rganib olasiz. Lug'atlarni yodlashda eshitib yodlaysiz, mashqlarni qilayotganda eshitib qilib ketsangiz bo'ladi. Lekin baribir videoni ko'rishingiz kerak, videosiz bo'lmaydi. Lug'atni yodlashingiz kerak, lug'atni yodlamasangiz ham qiyin. Eng asosiysi yozib o'tirmaysiz va uyga vazifa qilishingiz uchun ko'p vaqt ketmaydi va bularni siz tayyor darsdan o'rganasiz. Jonli o'rganmaysiz, tayyor o'rganasiz. O'shanda siz bitta dona darsni xohlasangiz 10 marta, 5 marta, 20 marta ko'rishingiz ham mumkin. O'sha kursni olgan, foydalanishga olgan muddatingiz ichida xohlaganingizcha o'rganaverasiz. Eng qiziq joyi va zo'r joyi shu. Chunki jonli darslarda bitta dars o'tildimi bo'ldi. Bu ketdi. Yana sizga u narsani qaytib o'tib berilmaydi. Esingizdan chiqib qoladimi yoki orada kasal bo'lib qolgansizmi yoki nimadir bo'lib turib uyga vazifa qilmagansiz, oradan bir hafta 10 kun o'tib ketdimi? Ishi yo'q jonli o'tayotganlarni. O'shaning uchun tayyor darsda siz bitta narsani qaytarib ko'rish imkoniyatingiz bor. Shunga sizga shu gaplashish kursi mos keladi. Kursni olish uchun shu nomerga Telegram yoki WhatsAppdan gaplashish deb yozing yoki gapirish kursi deb yozing. Sizga qanaqa bo'lishlarini, narxlarini tashab beramiz.